Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, brother Azla. Hajjul Masokin, yani Cuma yomi. Alloh taolo xayrli barakotli qilsin Cuma yomini hammamizga ibodatiga o'zi moyil qiladigan qilib qo'ysin. Brother Azla, shu bugun mana bir juda bir chiroyli bir kun bo'ldi. Uzoq vaqt, ya'ni 20 yildan ortiq kutilgan nima? Mahsulot hozir biz uchun tayyor bo'ldi. Hisobi mana yanada yengil bo'ldi. Hozir MDI 1, MDI 2 shu bilan bir qatorda skammatik ham yangitik desak ham bo'laveradi. Sababi hozir ular yakka hokimlikdan chiqdi hisobi. Nimagaki ularga o'xshash yana apparatlarni biz o'z ichiga oladigan telekar asbobini yaratgandan keyin mana bu esa programmator hisoblanadi. Ya'ni bu hammaga tanish, ma'lum, ustalar hamma yaxshi bilishadi. Bu Komploder degan mahsulot, ya'ni bu Rossiyaniki, nihoyatda qimmat, Yana bir ajoyib tomoni bor. Mana bu yerdagi fleshkasi yo'qolib qolsa yoki bo'lmasa, mana bu tomondagisi nihoyatda murt ishlangan, murt bilib bilmay, salgina bosib olinsa yoki boshqa bo'lsa, qayta o'rniga bermayapti hisobi. Biz shuni hozir yakka hokimligini xudo xolasa yo'q bo'ldi hisobi, ya'ni unga raqobat bo'lgan yangi bir programmator, ya'ni komploder shuni vazifasini qila oladigan, bunga kompyuter kerak, notebook kerak, bunga esa keragi yo'q. O'shani ishini qila oladigan, undan-da yaxshiroq va ozorroq qila ishini mahsul turadigan mahsulot mana olib kelindi. Programmator deyiladi, bu ham o'sha komploderdan afzalroq narsa. Mana bu ham arzon, ham pishiq, hamma tomonlama. Bunga hattoki notebookni ham keragi yo'q. Mana bunga notebook olmasangiz bu ishlata olmaysiz. Buni man uzoq kutdim, birodar azizlar, uzoq. Man bir shu orzu qilardim. Bu monopoliya degani boshqami? Faqat bir kishi ishlab chiqarsa, raqobat bo'lmasa, o'sha sotuvchi kishi xohlaganini qilishi mumkin ekan. Bu nihoyatda erkinlik qildi, bizga qimmatbaho bo'ldi. Mana ko'p bir yalingan taqdirimizda ham uni qayta o'rniga boshqa narsa ishlab bergani yo'q. O'rniga qaytarib bergani yo'q. Endi bizni qiynadi. Buni misol uchun buzilib qolsa mana bu komploder, biz borib Moskvaga jo'natishimiz kerak, uzoq vaqt kutishimiz kerak bo'ldi. Chunki Moskvaga borib kelishi o'zi oson emas. Mana posilka hech bo'lmasa 15 kun, 20 kun atrofida vaqt ketadi hamda qimmat. Mana bu esa unaqa emas. Obnovleniyasi, buni xizmatlari, remont xizmatlari hattoki o'zimizda, ya'ni biz bajaramiz. O'z bo'ynimizga olamiz remontlarini ham. Endi jo'ni pajag'ini chiqarib, misorobkadan chiqarib yormasani, og'ini biz ishlab chiqarib, almashtirib, remont qilib bera olamiz. Komploderning afzalligini hamma biladi, ishlatib yurgan odamlar o'rgandi, ammo undan 1000 marta bu afzalroq bo'lib chiqadi, xudo xolasa. Kelinglar, mana ma'lumot olinglar, biz sizlarga buni to'g'risida ma'lumot beramiz. Endi yana bir ma'lumot berar ekanmiz sizlarga. Hozirgi yangi mana hozir Switch to'g'risida bir kishi aytdilar. Magnet olyapti-yu atrofini deyaptilar. Mana bizni svichamiz mana teppa qismini olmaydi xolos, birodar azizlar. Mana bu teppa qismini. Agar to'la qismini magnet olmaydigan bo'ladigan bo'lsa, unda iridium, ya'ni platina nihoyatda qimmatbaho narsa bu. Nihoyatda qimmatbaho. Bu oltindan ham qimmat turadigan narsa. Bu hammaga ma'lum, kirib mana birjalardan grammi qancha turishini, kilosini emas, grammi qancha turishini bila olinglar. Manga savol nima qiladi, aytyaptilar, siz aytgan magnit olmaydigan svichcha dunyoda yo'q ekan. Albatta yo'q. Nimaki u siz u svichangiz, svichcha siz moshinangizda qimmat bo'lib ketadi agar u to'la iridium yoki bo'lmasa platina bo'lsa. Bir sar tafakkur qilaylik, birodar azizlar. Sal o'ylab gap gapiraylik. Bergan savollarimiz mantiqli va chiroyli o'z joyida bo'lsin. Shuni deb aytar ekanmiz, mana birodar azizlar, sizlarga bir yana bir svichcha to'g'risida ma'lumot berdim. Mana bu uniki misdan qilingan, qayta-qayta uni olib, yana qayta qo'yish mumkin. Mana bu esa oddiy temirdan qilingan, bir marta pajaqlangandan keyin qaytib ishlamaydi. Mana bu. Endi birodar azizlar, mana svichcha to'g'risida ma'lumot berar ekanman. Mana bu svichchalarni ham ko'ring. Juda bir achinarli holat, mana hozir galopkani ko'tarishga majbur bo'ldik. Bir ikki joyga borganlar,
bu kişi organlarda kegen bu kişiye sivilçelerini boşalt olmayımız oke kayga bozsanız bora vereyim degen bu adam macbur buldu beyge geldi biz bar kişiyken ma ettim oke hanım ma sivilçelerini boşaltamız ama sınıp kalsa bizi boynumuza koymaysız bu kişi mardlik bilan cevap verdiler albatta ma boynumuza koymayma siz uzunuz için havaske boşaltatkeniniz yok boşaltsanız demek ki stonu tölesiniz sinse sınar sizsa qibaraslar mahir qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Mana bu e'tibor bering dedik, ana kishi rozi bo'ldilar. Biz ochdik, mana svicha ichida sinib qoldi. Yarmi ichida qolib ketdi. Buni mana e'tibor bilan qarang. Mana buni yog'onligini qarang-ku, bu svichani parashligini qarang. Bu arzon svicha. 60 ming, 70 ming so'mga 4 ta svicha bermaydi 15 ming so'mdan. 15 bin so'mdan svicha bermaydi birodar azizlar. Bersa ham mana qanga nihoyatda murt. Yo'q bu svicha arzonligi bilan sizga mana bu odam hozir galovkani ko'taradi, ko'tardi. Qolgan qismini esa mana qarang mana ich svicha ichida qolib ketdi. Buni olish uchun albatta buni odam qiynaladi. Bir kun to'qirga borsa, ertasiga yig'adi, 2 kun, 3 kun vaqt ketadi. Vaqt uvol emasmi? Zapjas uvol emasmi? Axir shu qayta-qayta tushuntirib aytayapman, birodar azizlar, o'sha qo'yayotgan nimalarimizni, ehtiyot qismlarimizni sifatiga qayta-qayta e'tibor berishimiz lozimligini unutmaylik. Chunki u kelayotgan klientlar, ya'ni mijozlar ular yaxshi yomonligini uncha bilishmaydi. Siz bilasiz, ey ustad birodarlarim, shogirdlarim, sizlar bilasizlar, yaxshi yoki yomonligini. Siz tushunib yetasiz. Bitta so'zi mana davlenie shlankasini avtobusga qo'yiladigan davlenie shlankani izozi mashinaga qo'yiladigan yorilib ketyapti deydi. Hayron bo'ldim, nima endi yoriladi? Doim qo'yilatgan narsa-ku deb turib kallamga kelib qoldi. Qani uni ham qo'ying, buni ham qo'ying. Tortib ko'rsak 210 gram kam. Ikkosi ham bir xil shlanka 200 gram 210 gram kam. Men aytdim bunda sal mahkamaga yetsin deb ozroq chigirib qolishibdi-da. Endi bu yaxshi ishlamaydi bu rol xavflik yusoki davlenimdan ishlaydigan nima rol burilmay qolishi yomon xavfli holatga kelishi mumkin. Bu svecha mayli endi bir vaqt qopdi yana bir xavfli tomonlari hozir yana chiqibdi balonni gulini ichida charxlab tashlash gulini kattalashtirish. Shunaqangi asbob chiqibdi o'shani hozir ba'zi bir joylarda ishlatishyapti ekan. Shu balon axir o'zi kishi yeb bo'lgandan keyin, yelib bo'lgandan keyin uni qayta uni o'sha gulini restavratsiya qilish nojoiz bo'lsa kerak. Chunki u guli uyib qilingandan keyin balon parashlaydi. Parashlagandan keyin har qanday paytda qulay paytda portlashi yorilishi mumkin. Yorilgandan keyin ayniqsa oldiga o'rnatilgan bo'lsa, oldinga g'ildiratgan g'ildirakka o'rnatilgan bo'lsa, u burilish nimasini yo'qotadi, bir joyga borib urilishi ko'p kishilarning hayotiga zomin bo'lishi mumkin. Birodar azizlar, shu har bir ehtiyot qismlarini olishda, qo'yishda shu e'tibor bilan qo'yganimiz ma'qul bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, mana bu svechani yo'qoldigiga iloji bo'lsa tortib ham ko'ring. Mana anchagina bu haliga nima chiqadi. Mana bu svechalar mana biz qo'yib beramiz 50 ming kilometr garantiyasi bilan. Va meni qo'yib beramiz 50 ming kilometr garantiyasi bilan. O'sha original Xitoy emas. Mana bu svechalarimiz esa yeyilib ketyapti, mana ko'ring. 30 ming 40 ming do yeyilib ketyapti. Yeyilib ketgandan tashqari mana qaytarib aytamiz, mana bu holatga kelib, sinib, yarmi sinib qolyapti galovkani ichida. Mana manda qanga yo'q galovkani ichida sinmagan taqdirda yo'q galovkani uyib, o'pirib chiqib kelyapti. Birodar azizlar, bir-birimizga rahimdillik minam, siylay rahim minam, o'zimizga, o'zimni mashinamga deb qilsakgina ana o'shanda ishimiz o'nglanadi, qiladigan ishlarimiz xayrli barakotli bo'ladi. Shuni orasida bir shovotimiz bor edi. Shunga ham sizlar ham xolis bir guvoh bo'lib qo'ying. Mana shunga ketib qoldi bu bola bir ikkita asboblarimizni yo'qotganligi, e'tiborsizligi uchun men uni so'kkanim uchun nima qilib ketib qoldi. Shuning uchun men o'sha bolamizga ham fotiha berib qo'yaman. Fotiha beraman. Mana sizlar guvoh bo'linglar. Menga uni hech narsa kerak emas. Unga duo qilar ekanman u bolani Alloh taolo ishini o'ngidan bersin, o'z panohida o'zar sarsin. Mayli bizni ruxsatimsiz ish boshlabdi. Bu o'zining ixtiyori albatta.
Ben dua kılaman sizler hem amin deyip koyunlar. Hiç bu vese içine de ya ağzine de. Şu balaga Allah Teala işini ongidan bilsin. Hayli barakatli bulsun. Ben razım an Allah hakkı. Ama o balaga dua kılarken ben aytaman hiç kaç soğutları özüge okşagan bulmasın. Hammasi o'zidan xabar oladigan bir yaxshi bir insonlardan bo'lsin, ustoziga o'sha do'st bo'lsin, ustozini hurmat qiladigan yigitlardan bo'lsin, o'zini shogirdlari e'tiqod bilan, e'tibor bilan xizmat qiladigan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. O'z fikr va mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozasiz deb umid qilaman. Salomat bo'ling.